Afsuski, ba'zida ota-onalar va yaqinlarining e'tiborsizligi natijasida voyaga yetmagan fuqarolar tomonidan avtomobil boshqarish holatlari uchramoqda. Eng achinarlisi, buning natijasida ko'ngilsiz holatlar sodir bo'layotganligidir. Xususan, joriy yilning 11-sentyabr kuni Farg'ona viloyat Buvayda tuman 5-tarak mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tgan TOR-R260 avtomobil yo'lining 56-kilometrida 2007-yilda tug'ilgan haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan fuqaro otasiga tegishli bo'lgan Nexia 3 rusumli transport vositasini yashash uyidan boshqarib chiqadi. Natijada 16 yoshli fuqaro yo'l harakati qoidalarini bilmasligi va malakasizligi tufayli o'zi bilan bir sinfda o'quvchi qizni urib yuboradi. Ertam maktabga keldim. Dars tugadi, birlarda 12lar tugadi. Uyga chiqib ketdim. Uyga bordim. Ustoshlarimni almashtirdim. Uyga qarasam, ustimda kalit turgan ekan. Mashina hovlida turadi. Dadam mashinasini chiqib ketdi. Damaradan qaytmoqchi bo'lib, qiziqib mana ketib turdi. Shu oldimda mashinadan olib qochaman deb. Eplanma qoldim. Mashina qaytganda oldi va qarab ketdi. Shu yoni tegdi, bak o'y tegdi, oldi qanot tegdi. Tushunamanmi? Bitta odamni o'lib ketishga sababchi bo'lib qolishimga hech qoldi. 16 yoshli qo'sh tirnoq ichidagi haydovchi va uning otasi bilan o'tkazilgan suhbat davomida ayon bo'ldiki, shu kuni u transport vositasini ruxsatsiz olib chiqqan. Ammo ota-ona uyda bo'lsa ham, bo'lmasa ham, uning oiladagi o'rni bo'lishi lozim. Farzandini nazoratsiz qoldirib, huquqbuzarlik sodir etilishiga olib kelganligi uchun otaga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 47-moddasiga asosan chora ko'rildi. Sizga nisbatan 2 barobar jarima to'lanadi, 660 ming. Endi bir hikmatda ko'rganman mashinamga. Lekin ruxsat bermagan. Kalit qolib ketgan, esimdan chiqib. Qiziqib bir minib ko'ray degan. Boshimga tushdi, ko'rdim. Bolamni bitta yerkalatganligim bo'lganmi? Sal bo'sh qo'yganmanmi? Ish bilan ovora bo'lib nazorat qila olmay qolganmanda. Menda u 100%. Yo'l transport hodisasi sodir qilgan o'quvchining qilmishi misolida boshqalarni ham hushyorlikka chorlash maqsadida tumandagi 26 umumta'lim maktabida yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan profilaktik suhbat o'tkazilib, o'quvchilarga transport vositasini belgilangan yoshga yetmaguniga qadar boshqarmaslik, yo'lni kesib o'tishda esa barcha qoidalarga amal qilish kerakligi tushuntirib o'tildi. Muhammad Siddiq Usmonov, Ruxsor News informatsion dasturi uchun maxsus.